Ya salom dostlarım sarqonlik dostlarım ya hammasiga salom yo'llayman. Butun O'zbekiston xalqiga shu akamizga katta rahmat. Ko'rdik. Birodan ulama shiddatlarda xizmat qilib yuribdi. Bu yerda deb o'ylabman-da. Ko'proq bu yerda ham bo'ladi-yu. Nasiyaga bo'lib-bo'lib berishga to'laydi banksiz. Aka, misolda hozir 1000 dollar pulimiz bor ekan. Maqsad sotish. To'g'rilanim emas. Davernizga ham beriladimi? 2,5-3 ming pul bersa kelishaveramizmi? Imkoniyati bor variantga bor. Otabek bank dedingizmi? Otabek bank. Otabek bank. Ana bo'lmasa. Yangi chiqqanidanmi? Yo'q, eski 30 yillik. 30 yillik. Buni 1,5 ming, bunisi 2 ming. Bunisi 1,5 ming, bunisi 2 ming. Barcha qo'limizdan kelgancha ma'lumot berishga harakat qilyapmiz do'stlar. Xudo xolasa jaydarcha video kutib qolinglar. Do'stlarimiz eslomon kelib, o'zimizni O'zbekistonga kelib, yaxshi yetib olsinglar. Sizlarga omad tilayman. Sog' bo'ling. Sizga omad tilayman. Xudo xolasa sog' bo'ling aka. Omon bo'ling aka. Obunachilarimiz uchun ushbu Matiz avtomashinasi MX Space'da ko'ringlarchi, holati yaxshi holatda. Nechinchi yilaga? 2013 yilda ishlab chiqarilgan tozaga o'xshayapti, tozami aka? Nari tomonda eshikda petno bor. Nari tomonda eshikda petnosi bor. Qayerda? Mana shu yerdami yo? Ha, bu yerda. Eshikda. Ha, bu yerda deb o'ylabman-da. Ko'proq bu yerda ham bo'ladi-yu. O'shanga. Xadovda ishi yo'qmi? Xadovda ishi yo'q. Davernizga ham beraverasizmi aka? Yo'q, 30 olishga. Egalardan? Egalardanmi? Pollux? Ha? Aha, o'zimiz 30 beramiz deyapti. 119 ming kilometr yurgan ushbu avtomashinamiz holati ideal holatda, tirichilikda ekan do'stlar. Xudo xolasa. Tak. Degan 3-talik motor. Mana do'stlar, 3-talik motor. Gidravlikamiz bor, 3-chi pakallikdan reduktorimiz, akkumulyatorimiz yaxshimi? Akkumulyatori yangi. Motor moyamaydimi? Yo'q. Rasvot yo'q ekan motorimizda. Xo'p, tak. Deganda orqalari mana juda ham chiroyli, juda ham ideal holatda do'stlar. 65 talik temir meta o'rnatilgan ushbu avtomashinamizga. Old orqasi butun. Holati yaxshi. Aka, narxini qancha deyapsiz? 43 kami bor. 43 kami bor. Aka, jicha tikka aytyapsiz, yo'lida qiling. Bozor tashadi. Yo'lida qiramiz. Qanchaga bermadingiz? 4ga bermagan o'tgan bozor. O'tgan bozor. Endi bozorlar ochilishni boshladi, xudo xolasi yo'lida qilib kelishtirib berasiz. Boshqa mashinaga barterga? Yo'q. Yarim pulimiz naqd bo'lib qolgan variantga? Variant yo'q. Qani bo'lsa. Kreditga chi? Kreditga ham bo'lmaydi. Naqd bo'lsa, shakarni olishirin deydi. Yo'lda qilib naqdga to'rdan ham tushib berasizmi? Kelishamiz. Xudo xolasi yo'lda qilib kelishtirib beriladi. Bozoringizni bersang aka, sog' bo'ling. Qarimiz uchun Matiz avtomashinasi ko'ringlarchi, nechinchi yilaga? Buni tashab ketyapman, men ketyapman. 14-16 MX Space'da 4 ta balonni yaxshi holatda svejiy mashina so'ragan obunachilarimiz uchun maxsus prostoy salon. Yurganimiz 80 ming kilometr yurgan ekan. Mexanika korobka bo'lganda ham biroz navorot qilingan ushbu avtomashinamiz. Mana aka, egalardanmi yo tirichilikdanmi? Tirichilikdan. Tirichilikdan. Yo'lda qilib kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Xudo xolasa kelishtirib beramiz deyilyapti. Xo'p. Gidravlika. Mana gidravlikalarimiz, 3 talik motor. Motor moy yemaydi, xudo xolasa. Hech qancha yurmagan ekan o'zi. Akkumulyatorlari yaxshi holatda. Skorbis chiqqan shunaqa. Eksportga chiqqan. 14 da chiqib, 16 da qaytib kelgan. Yana 4 ta balonlari yangi. Gaz o'rnatilmagan ekan-a? Gaz o'rnatilmagan. Yangi mashina, o'zi 80 ming yurgan ekan. Xadovoylari umuman ishi yo'q, xudo xolasa. Ushbu avtomashinamizni. Narxi qancha deyapsiz aka? 4 ming so'rayapsiz. 4 ming kami bor, deyilyapti. Qanchaga bermaysiz? Yengil, kami ham yengil. Maqsad sotish. 4,5 ming emas. 4 ming. 4 ming. Qanchaga bermaysiz? 8 ga berganmiz. Jinni qo'shilsa 38 tepasida. Ha, 38 tepasida bitardi shu. Xudo xolasa, boshqa mashinaga barterga?
Yok. Yarım pulumuz nakit bo'lib variantga? Yok, nakit sotamiz. Bank orqali? Yok. Faqat nakitga kelishiramiz. Sotamiz. Bo'ldi aka. Nakit bo'lsa, chiroyli qilib yo'lda qilib kelishtirib beramiz deyaptilar akamiz. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Navbatdagi Matiz avtomashinamiz, best avtomashinamiz. Ko'ringlarchi, nechinchi yil aka? 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha? 165 000 yurgan. Tirichilikdami? Ha, shunaqa do'ring. Shunaqa ekan do'stlar. Oyna ko'targichlari, luks salon, mana ichki holatlari, mana yurgan kilometrlari, audio sistemalari, joy-joyida zavodskoy audio sistemalari. Polichi qo'qilingan ushbu avtomashinamiz oldi orqasini ochsak, rasxoti yo'q, xudo xolasa. Bo'ldi. Rasxoti yo'q. Qada o'ylar yaxshi. Rasxoti yo'q deyilyapti. Davernitsga ham berilaveradimi? Любой документ берилаверар экан. Гидравликамиз, 3-чи пакетлени редукторимиз, ҳолати яхши ҳолатда, 4 тали мотор. Темир қилиб берилаверади, капрон экан, ҳозир. Шу туришим келишаверади, бензинда ҳисоб қилиб. Бўлаверади, худо ҳоласа. Орқаларимиз бу ерга нима бўлган? Qozon tomoniga jitcha shuna nima tik ketgan past tomondan. Ha, pastdan. Tomonda yo'q, hech qaytadi. Qolgan joyini tekshirib olaveramiz, xudo xolasa. Ha, bexijolat. Yoqmasa qaytib olinaveradi. Xudo xolasa. Ana bo'lmasa. Xo'p, aka, bularini qilib qanchaga berasiz aka? Turishini 34ga beraman. 34ga? Bo'lish oxirgi akacha tinni berilgan narximi? Bo'lish shu turishini 34ga beraman. Qo'yib beradigan bo'lsam, temir balon 35.5 ga beriladi. Aka, variantingiz ham bormi, imkoniyati? 15 kun 20 kun bir oygacha beriladi. 15 kun biri 70% ni berilsa. Bankgacha? Bankga ham o'ynaveramiz. Boshqa mashinaga barterga? Bo'laveradi. Imkoniyati bor. Xudo xolasa xijolat qilib qo'ymaydi mashina. Yo'q, uyaltiradigan joyi yo'q. Xudo xolasa javob deyilyapti. Tekshirib olaverasizlar do'stlar. Yo'lda qilib kelishtirib beradilar akamiz. Lavizli akamlarimizdan bittalari. Soraga obunachilarimiz uchun ushbu Damas avtomashinasi ko'ringlarchi 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha aka? 244 000 yurgan. Xo'p, egalardanmi, tirichilikdanmi? Egalardan, xudo xolasa. Mana do'stlar, halol pok yurgan aka. Moskarobkasida ovoz yo'qmi? Moskarobkasida ovoz yo'q. Motor moy yedimi? Yo'q. Motor moy yemaydi. Balonni almashtirish kerak. Kraskasi qanaqa? 20% qatti-qatida. 5 yillarda oldida bu. Kapalakdami? Kapalagida. Bu tomondanmi, u tomondanmi? Mana shu tomonda jinda kraskasi bor ekan. Davernitsga ham berasizmi aka? Ha? Davernitsga ham berilaverar ekan ushbu avtomashinamiz. Luksidanmi? Hozir ko'ringlarchi. Luks. Luks. Narxini qancha deyapsiz aka? 6.5 ming kami bor, jichcha tikka aytyapsiz-ku, yo'lida qilaylik aka. Bexijolat tekshirib olaveramiz, aka. Qanchaga bermadingiz? Anaqa qilingan, bugun chiqdik bozorga, hozir chiqdik. Birinchi bozori, yo'lda qilib birinchi qo'lmi? Birinchi qo'l. Birinchi qo'l. Boshqa mashinaga barterga ham kelishamizmi? Yarim pulimiz naqd bo'lib qolganini variantga. Variantga imkoniyati bor, bankka ham kelishning imkoniyati bor, xudo xolasa. Misol 2.5-3 ming pul bersa kelishaveramizmi? Imkoniyati bor variantga. Bozoringizni bersang aka, sog' bo'ling aka. Mana do'stlar, navbatdagi Damas avtomashinasi, ushbu avtomashinamiz ko'ringlarchi, birinchi prostoygidan Otabek Bank dedingizmi? Otabek Bank. Otabek Bank, ana bo'lmasa. Yangi chiqqanidanmi? Yo'q, eski 30 yillik. 30 yillik. Motor moy edimi, moy emedimi? Yo'q, motor yangi, 3 800 ming ketgan, yangi motor. Yangi motor qilib qo'yilgan. Xudo xolasa, moskarobkasi. Zaytning bo'sta ovoz bor. Karobkasida ishi yo'q. Karobkasida ishi yo'q deyilyapti shu avtomashinamiz. Puliga arziydimi? Arziydi, chok-chokida. Chok-chokida. Yo'q, kesilgan joyi yo'q, udar yo'q. Xudo xolasa. Xudo xolasa. 3.5 mingdan tushib beraman. 3.5 ming kami bor deyapsiz. Kelishtirib beraman. Aka, nasiyaga 1 yilda to'lashga beraman. Nasiyaga bo'lib berish. Bizga to'laydi banksiz. Aka, misolda hozir 1000 dollar pulimiz bor aka. 1000 dollar beramiz, qolganini bo'lib berish. 1 yilga bo'lib beraman, kerak. 1.5 yilga mayli. Biz 1.5 yilgacha beraman. Ana bo'lmasa 1.5 yilgacha bank emas, kredit emas. Yo'q, yo'q. Bank sanki o'zaro kelishuv, o'zimiz banksiz. Egasini o'zi bank.
Xudo xolasa boshqa mashinaga barterga? Bor, bartiram bor. Grand Avenger beraverasizmi? Beraveraman. Xudo xolasa bexijolat mashinani tekshirib olaveramiz-a. Bexijolat, bexijolat. Xudo xolasa. Bozorlaringizni bersak, aka, sog' bo'linglar aka. Omadlaringiz bersin, sog' bo'ling. 230 15 44. 90? 90. Hattagi Damas avtomashinamiz 2020 yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha aka? 1400 km yurgan. Xo'p, mana ichki holatlari, avtomobil sistemalari ishlab turibdi ekan, do'stlar. Holat ideal holatda. Hali salafarlari ham yechilmagan. Gaz ham o'rnatilmagan ushbu avtomashinamizga. Mana orqadan ko'rinishlari, do'stlar. Aka egalardanmi? Egalardan ekan, do'stlar, dehqonlardan, xudo xolasa. Xo'p, kraskasi toza, petnor ehtobga chizilgan, qirilgan joyi yo'q, yangi mashina ushbu avtomashinamiz. Narxi qancha ekan, aka? 8000 beramiz. 8000 kami bor deyilyapti. Qanchaga berilmadi aka? 76. O'sha 76 ga bermagan narxingizga sanasak? Bo'lganda berib olaman. Chinda qo'shamiz, xudo xolasa bitib ketadi. Chiqqan yo'q, orqasiga mashina yangi. Xudo xolasa. Qanchadan atrofida mo'jal qilyapsiz aka? Endi mo'jal kimyapsiz? Yo'lda qilib jicha qo'shilsa ketadi, xudo xolasa. Boshqa mashinaga barterga? Yo'q. Variant berilaveradi, bemalol. Dokument, bexijolat, xudo xolasa. Yarim pulimiz naqd bo'lib variantgachi? Naqdga. Bank qizichi bo'lmasa aka? Farqi yo'q. Bankka kelishaveramiz. Aka 1 oy, 2 oy xatiyabi yo'l qilib bering aka. Pulimizni yig'ishtirguncha. Telefon qilsa beraveramiz. Xudo xolasa ana. Bozorlaringizni bersin aka, sog' bo'linglar. Nexia 1 so'ragan obunachilarimiz uchun Nexia 1 dan boshladik. Ikkinchi qismga do'stlar, arzon mashinadan so'ragan obunachilarimiz bor. Imkon boricha arzonlardan topishga harakat qilamiz. 2005-yilda ishlab chiqarilgan 4ta balonni yaxshi holatda. Xo'p, hozir yurganlarini bilamiz. Mana ichki holatlari Lux Salon. Hop. 688 000 yurgan. Motor bo'lganmi aka? Motor bo'lgan, olib ketgandan chiqqan. Hop. Pulu qanaqa ekan, qiziq qoldi. Ya, assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Bo'ldi, hozir bilamiz-da aka. O'zi yaxshimisiz aka? Charchamayapsizlarmi? Cho ko'rinmi sizlarga? Kondisioner bor. Derkor Energy Accumulator, Gidralika, 3 paketlar reduktorimiz. Motor moy yemedim aka? Motor moy yemedi. Hadovlari yaxshi aka. Hadovlari yaxshi. 4ta balon yangi. Orqasini ochish imkoniyati bormi? Qancha deyapsiz aka? 4.5 ming baho aytilyapti. Jitcha bozor tashadi-ku, yo'lida qilaylik aka. Xo'p. Gaplashamiz aka. Hozir o'taman shu yerda. Mana do'stlar, holat ideal holatda. Tak. Deganda mana bu tomondan ko'rinishlari. Aka qanchaga bermadingiz? 42 ga berdim. 42 ga berilmadi. O'sha bermagan narxingizga naqsanasi ketadimi? Berilmagan narxiga naqsanasi ketar ekan, xudo xolasa. Boshqa mashinaga barterga? Faqat naqdga. Aka variant qilaylik, imkoni bo'lsa. Qanchagacha variant qilib berasiz? Variantini kelishilar ekan, bankka ham kelishdi, imkoniyati bor, xudo xolasa yo'lda qilib kelishtirib beradilar. Bozorlaringizni bersak, sog' bo'linglar. Nexia 1 so'ragan obunachilarimiz uchun Nexia 1 avtomashinasi, bunisi Nexia 2 avtomashinamiz, birin-ketin ko'rsatib o'tamiz, do'stlar. Imkoni boricha balonlari yaxshi holatda ushbu avtomashinamizni. Xo'p, mana oldi qismlari, yurganlari motor bo'lgan, olib ketgandan chiqqan ushbu avtomashinamiz egalarida, do'stlar. Kredit qilib beriladi ushbu avtomashinamiz. Oldi orqasini bitta ko'ramiz. Kraskasi shu bu yerdan pastida deyilyapti. Polni ashvist qilingan ekan. Atlan akkumulyator, gidralika, konditsionerimiz bor ushbu avtomashinamizni. Xo'p. Yili hozir so'raymiz yillarini. Xo'p. Ekranga qo'shimcha ma'lumotlarni qo'shib qo'yamiz. 3-chi paketlar reduktorimiz bor ushbu avtomashinamizni. Xo'p, 100 talik temir metan hadovlari yaxshi deyildi ushbu avtomashinamizda. Tak. Deganda orqalarini bitta ko'rib qo'ysak, mana do'stlar, holati. Xo'p, orqalarini bitta ko'rib olsak, zapaskasi bor, yurgan tushgan yetib olishga yetadi ushbu avtomashinamiz. O'zimga prammoy o'zimga chiqaverasizlar do'stlar, yo'lda qilib kelishtirib beriladi ushbu avtomashinamiz. Bunisi ham o'sha akamizdan. Prammoy olayga odamlarimiz bo'lsa, nomerlarini beraman, bemalol uzlang. Telefon qilaverasizlar, xudo xolasa. Lux Salon bo'lganda ham holat ideal holatda. Mana shu avtomashinamiz. Xo'p.
Bunga oldi orqasini bitta ko'rib olsak, yillarini yurgani kalit o'zidamikin? Tak. Hop, 379 000 km yurgan ushbu avtomashinamiz. Barlar o'rnatilgan 350dagi mashina ushbu avtomashina. Tak. Mana 2009-yilda ishlab chiqarilgan Donus motor. Gidravlikalarimiz bor ushbu avtomashinamiz. Holati bo'lmaydigan holatda. Tak. Deganda. Mana orqadan ko'rinishlari do'stlar yo'lda qilib kelishtirib berishadi. Boshiga qancha beriladi aka buni? 1.5 ming, bunisi 2 ming. Bunisi 1.5 ming, bunisi 2 ming. Rasxodlari yo'q aka? Yo'q. Rasxodlari yo'q. Ushbu avtomashinamiz oldi orqasi butun, ha? Kraskasi mold endi pastda. Mold endi pastda kraskasi bor ushbu avtomashinalarimiz. Bunisida bir xil. Bir xil aka. Oyma-oyiga qana kelishamiz? 1 yilga olgan bo'lsa 350dan, 2 yilga olgan bo'lsa 200dan. 2 yilga olgan bo'lsa 200dan. Tushundilaring degan umiddaman. Qo'shimcha ma'lumotlar ekranda do'stlar. Bemalol telefon qilasizlar, o'zimga yo'lda qilib kelishtirib beradilar akamiz. Realni jazmani bo'ladigan bo'lsa, kelishtirib beradilar. Bozorlaringizni bersin. Sog' bo'linglar aka. Hattagi Next 2 avtomashinamiz ko'ringlarchi, holati ideal holatda. Yo'lda qilib kelishtirib beramiz deyishyapti. Nechinchi yil aka? 2008-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha? Yopmay qo'yavering aka. 180 000 yurgan. Yili 2008, 180 000 yurgan. Motor moyemida? Yo'q, chotdi. Dolasi 3-chi pokoleniya reduktorimiz, gidravlika akkumulyatorlarimiz yangi ekan. Luks. Luks aka. Luks konditsioner o'rnatsak bo'ldi, xudo xolasa. Oldi orqasi butun aka. Toza. Toza. Balonlar yangi. Tirchilikdami aka? Tirchilikda. Dolasi mana Luks salon ichki holatlari do'stlar. Holati ideal holatda. Mana audio sistemalari polisha qo'llar qilingan ushbu avtomashinaga. 100 talik temir metan. Hop, bo'lganda ham mana. Hop, mana tay qismlari do'stlar, zapaskasi tushgan yurgan holatda ideal holatda. Akajon, narxini qancha deyapsizlar? 5800 bog' aytyapmiz. Kelishtirib beramiz. 5800 kami bor. Variantga ham imkoniyati bormi? Endi 500 mingga bo'ladigan bo'lsa, biror oy qo'ygacha beraveramiz. 500 minggacha so'mgacha. So'mlar aytasan? Dollarda. Ha, dollar. Ha, 500 dollar, 1000 dollar. 15 kun biror oygacha beraveramiz. Xudo xolasa. Boshqa mashinaga batterga? Tarixi yo'q, solaveramiz. Bo'laveramiz. Imkoniyati bor, xudo xolasa. Bozorlaringizni bersin aka, sog' bo'linglar. So'ragan obunachilarimiz uchun navbatdagi avtomashinamiz Spark avtomashinasi Ulug'bek akamizdan. Ushbu avtomashina Qo'qon shahrida holati ideal holatda, umuman rasxod yo'q ushbu avtomashinamiz. Egalaridan davernostga ham beriladi, grand davernostga ham beriladi ushbu avtomashina o'zimizni obunachilardan. Yo'lida qilib kelishtirib beriladi, deflektorlar o'rnatilgan, holat ideal holatda Malibu rullari o'rnatilgan. Umuman rasxod yo'q, biroz navorot qilingan zativit perednik kamera bilan jihozlangan. Ikkinchi paysa kraskasi toza, atbatida petnosi bor ushbu avtomashinamiz. Zudlik bilan sotiladi. Pulini arzonroq qilib yo'lda qilib kelishtirib beramiz deyapti. Narxi esa 5500 kelishtirib beramiz, kami bor deyapti. Ushbu avtomashinamiz zudlik bilan sotiladi. Yo'lda qilib chiroyli qilib kelishtirib berishadi. Oxirgi narxini o'zimiz obunachimiz oxirgi narxini aytdilar. 5000 bo'lsa, realni olayotgan odam bo'lsa, naqd bo'lsa berib yuboramiz deyapti ushbu avtomashina. Telegram orqali bemalol so'zlashishlaringiz imkoniyati bor do'stlar. Nexus 3 so'ragan obunachilarimiz uchun navbatdagi avtomashinamiz Nexus 3 avtomashinasi. Ushbu avtomashinamiz zudlik bilan sotiladi do'stlar. Holati ideal holatda, umuman rasxodi yo'q, kraskasi toza, petno rahtobkasi ham yo'q ushbu avtomashinamiz. 2019-yilda ishlab chiqarilgan. 140 000 km yurgan ushbu avtomashinamiz. Pony navorot qilingan. Chihol poli taqib, mana do'stlar, ko'rindigan umiddaman. Juda ham ideal holatda salonlari, navorotishni deflektorlar o'rnatilgan ushbu avtomashinamizga. Naqd pulga kelishamiz deyilyapti ushbu avtomashina. 8300 kelishiladi do'stlar. Telefon nomerlari 90lik kodi bilan 161 28 70
8 telefon numaraları bilan Telegram orqali bemalol so'zlashishlari mumkin o'zimizning obunachilardan. Yo'lda qilib kelishtirib beramiz deyilyapti shu avtomashina. Kraskasi toza, petnorax topkasi yo'q, navorotchini mashina. Mana do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz, ushbu avtomashinamiz Damaz avtomashinasi, holati ideal holatda, moska robkasida ovoz yo'q, bir donagina petnosi bor. Atak kraskasi toza ekan ushbu avtomashinamizni 2009-yilda ishlab chiqarilgan, 334 000 km yurgan ushbu avtomashinamiz Andijonda do'stlar. Holati ideal holatda gaz o'rnatilgan ushbu avtomashinamizga o'zimizning obunachilardan yo'lda qilib kelishtirib berilar ekan ushbu avtomashinamiz 5000 kelishamiz deyilyapti. Holati yaxshi, hadavoylari yaxshi ushbu avtomashinamizni. Telefon nomerlari 94lik kodi bilan 435 30 83 telefon nomerlari bilan Telegram orqali ham so'zlashish imkoniyati bor. Grand Divinsga ham beriladi deyilyapti. Ushbu avtomashina zudlik bilan sotiladi do'stlar. Mana do'stlar, navbatdagi Nexia bir avtomashinamiz. Ushbu avtomashinamiz 2002-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi 40-50% kraskasi bor. Ushbu avtomashinamiz yurgan kilometrlari 520 000 km yurgan deyilyapti. Motor bo'lgan, obkatkadan chiqqan, holat ideal holatda, hadavoyda umuman ishi yo'q, rasxod yo'q, salonda ham deyilyapti. Ushbu avtomashinamiz holati yaxshi, o'zimizning obunachilardan yo'lda qilib kelishtirib berilar ekan ushbu avtomashinamiz zudlik bilan sotiladi. Dokumenti behijolat, holat ideal holatda ushbu avtomashinamiz. Hop. Tak, yana nimasi qoldi? Tak, hop. Pullari 3800 dan kelishtirib beramiz deyishyapti ushbu avtomashinamizni. Telefon nomerlari 90lik kodi bilan 302 26 29 telefon nomerlari bilan zudlik bilan sotiladi. O'zimizning obunachilardan ushbu avtomashina Marg'ilonda mashinasi, old orqasi butun 100 mm o'rnatilgan ushbu avtomashinaga suvagi butun ushbu avtomashinamiz do'stlar. Nexia 2 so'ragan obunachilarimiz uchun mana navbatdagi avtomashinamiz rangi oq svetda. Nexia 2 avtomashinamiz 2010-yilda ishlab chiqarilgan 1.6 motor. Dons motor umuman rasxod yo'q, hadavoylari yaxshi. O'zimiz obunachilardan bir donagina petnosi bor deyilyapti. Holat ideal holatda, umuman rasxod yo'q ushbu avtomashinamiz Andijonda do'stlar. Imo, Telegram, WhatsApp bor ekan ushbu avtomashinamizning egalarida. Xo'p, O'zbekiston nomerlari ham mana bor ekranda, mana do'stlar, bemalol telefon qilasizlar, yo'lda qilib kelishtirib beriladi. Ushbu avtomashina realni olgan odam bo'lsa, naqd pulga 5300 baho aytilyapti ushbu avtomashinamiz. Yo'lda qilib kelishtirib berishadi.